بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله حرمت لي بزلان تين لابترغان عزيز أبو نتشلال برنار سانا أنشدان برايت بان دي بيرغان ادم حاضر يكون دي جدا يم دازار ببترغان حالت لردان برا يعني إنسان لرد آرس دا كوبنچه بو حالت دا بس اوزمزن اوزمز عال ديمز خب من sizlarga aytmoqchi bo'layotgan holat shuki, mana biz o'z vazifamizda, ya'ni masjid faoliyatida insonlarni qabul qilamiz, muloqot qilamiz, ularning dardini eshitamiz, ular bilan inshaalloh Alloh qodir qilguncha shar'iy yechimlar topishlikka, o'sha muammolarni yechishlikka harakat qilamiz. Avvalo Alloh taolo bizni shu narsaga qodir qilib, xalq xizmatida qilib qo'ygani uchun Allohga hamdlar bo'lsin. Shu holat asnosida, ya'ni insonlar bilan muloqot qilishlik asnosida ajoyib bir holatlarga juda ham ajablanamanda, insonlarning holatiga juda ajablanaman. Ba'zi bir insonlar ajablanarli holatga duch kelaman. Ya'ni odatda oldimizga turli xil insonlar keladi. Aksar kishilar, juda ko'pchiligini aytaman, qora aka yoki falonchi odam mani manaqa masalam bor yoki mana u ishni qilmoqchiman, shu ishni qilishdan oldin nimalar qilishim kerakman degan savolni birontasi bermaydi. Savol berish uchun umum masjidga kelmaydilar. Bir narsaga yana hayron qoladigan narsam, aksar odamlar ko'pchiligi shu masjidga keladi, dam soldirgani keladi. Xo'p, dam solishlik bor, dinimizda bor, buni yo'q demaymiz, Alloh saqlasin. Payg'ambar alayhisalomning hadislari bor, buni inshaalloh unga to'xtalamiz hozir. Biz men aytmoqchi bo'layotgan narsa shuki, ba'zilar shunday tasavvur qiladiki, xo'p, masjidga kelishlikdan maqsad, masjidga nima uchun kelyapsiz? Masjid o'zi qanaqa dargoh desiz, dam soladigan dargoh deydi. Ba'zilar shunaqa deydi, ochiqchasiga aytin. Masjidga ibodat qilish uchun kelmaysiz, yoki savol so'rash uchun kelmaysiz. Nimaga deydi? Qoraga dam soladigan joyku, boshqa joy emas-ku bu yer deydi. Savolni qarang, gapini qarang, javobini qarang buni. Alloh saqlasin. Ana shunday kishilarning ichidagi ba'zi bir gaplari ajoyib holat. Mana yaqin kunlarda ham keladi, har doim keladi. Shu insonlarning ichida ajoyib bir holat yana. Bir boshiga falokat keladi. Yoki bo'lmasam avtoulov bo'lsa, avtoulovni urib oladi. Yoki bo'lmasam olaylik kasal bo'ladi. Hammasiga birma-bir to'xtalamiz. Men tasavvur qiling, boshiga balo keldi. Balo keldi-da, baloni o'zidan qidirmaydi aybini. Aybini o'zidan tashqaridan qidiradi. Tashqarini, aybni o'zidan qidirmaydi. Keladi-da, qoraka mashinamni urib oldim. Mashinam ichida dam sol bering deydi. Astagfirullah. Gapini qarang. Bu gapni qayerdan oldingiz? Bittasi aytdi deydi. Bittasi aytdi deydi. Bittasi aytdi, qo'ying bittasi aytdi. Kim aytdi sizga? Bittasi aytdi. Taniysizmi oldim, sizni tanimayman. Bittasi shunaqa maslahat berdi, shunga qildim, deyapti. Endi savol beramiz, tasavvur qiling. Siz bir biznes boshlamoqchisiz. O'sha biznesingizni boshlashdan oldin to'g'ri kelgan yo'lni mana o'shni qil desa qilib ketasizmi? Yo'q, qora ekan nima deyapsiz? Katta pul chiqyaptimi biznesga deydi. U kuyib qolaman-ku deydi. A siz diningizni ishi kelganda, ya'ni siz dunyo oxiratingiz uchun saodat bo'ladigan ish kelganda siz kuyib qolaman-ku demayapsiz-ku. Shundoq qilib tashlayapsiz-ku. Qanday siz bu o'zingizni diyonatingizni pastga urib tashladingiz? U pul ertaga topiladi, lekin oxirat topilmaydi. Deb savol bersiz, ensasini qotiradi. Baloni o'zingizdan qidiring sababini. Siz nimadir qilgansizki, Alloh taolosi sizga baloni keltirdi sizga. Desa, shu yengilini topishlikka harakat qiladi. Men u kishiga aytaman. O'sha kim mashinaga o'tirib dam solib qo'ysa, yoki ishingiz yurishmayotgan bo'lsa, dam solib qo'ysa, bilib oling, shu odam yolg'onchi bo'ladi deyman. Nimaga desa, chunki payg'ambar alayhissalom hadislarida aytdilar, ya'ni Oysha onamiz aytadilar, agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ahlilaridan kimdir kasal bo'lib qolsa, shundagina dam solardilar degan hadis keladi. Rasulullohning hadislari.
Boshqa bir hadisda Oyisha onamiz Rasululloh o'lim to'shagida yotganlarida men Rasulullohga dam soldim deydi. Va sahobalarning ichida ham o'sha mazasi bo'lmaganda bir sahobalar, bir qancha sahobalar bir joyga borganlarida ichlaridan bir kishi o'sha Fotiha surasini bir sayyid, o'sha qavmni sayyidiga o'qiydilar. Rasulullohni oldiga kelib turib bo'lgan voqeani aytganlarida Rasululloh aytadilarki, "Ey falonchi, sen bu Fotiha shifo ekanligini qayerdan bilding?" deb turib ta'jublandi. Ya'ni men senga aytmadim-ku hali, sen buni shifo ekanligini bilibsan-ku. Qayerdan o'rganding buni deb savol aytadilar. Bu Fotiha shifo haqidagi gap bor. Endi hali doktorga bormasdan turib, doktor hali uni holatini ko'rib, balkim mana Alloh taolo meditsinani yaratib qo'ydi. Alhamdulillah. Birinchi doktorga boring, doktoringizga ko'rsing, doktor ham shundan keyin ham hech qanaqa aybingizni topa olmasa, o'zingizga dam soling. O'zingizga o'zingiz dam soling. Agar shunda ham nimadir bo'lmasa, bir taqvoli, Allohdan qo'rqadigan insonning oldiga borib, mayli dam soldiring. O'shindagina dam soldiring. Ishingiz yurishmasa yoki boshingizga bir balo kelsa, dam soldirmang. Hozirgi kunda shunaqa bir ozgina bir soqolni qo'yib olib, bir do'ppini kiyib olib, Xudo saqlasin u, bir chakmonni kiyib olib turib, bo'lar bo'lmasga dam solayotgan kishilar ko'payib qoldi. Mana o'sha kishilardan ehtiyot bo'linglar demoqchiman. Ya'ni yaqinda bir o'sha nimada ham Sharxonda ham, Andijon viloyati Sharxon shahrida ham bir Hasan domla degani chiqdi. Ochiqchasiga yolg'onchiligi bilinib turdi. Ochiqchasi yolg'onchi, kazzobligi bilinib turdi uni. Lekin odamlar shunga bordi. Ishondi shunga. Borib dam soldirdi shu. Hech narsa o'zgarmasa ham dam. Tasavvur qiling, siz bir ishingiz yurishmayapti, bir kishiga o'shunaqa odam, bir kazzob, yomon, yolg'onchi odamni oldiga borib dam soldirdingizda, ishingiz shundan keyin yurishib ketdi. Buni tasodif deb qabul qilmaydi hech kim. Tasodif deb qabul qiling. Alloh taolo balkim sizni sinayotgandir. Qani o'sha sababli xo'p ishini yurishtirib yubordi Alloh taolo, a? Ishni yurishtirgandan keyin siz borib buni Allohdan deb bilasizmi? Yoki o'sha odamni karomati, yoki odamni mo'jizasi deb bilasizmi? Alloh sinov qiladi sizga. Bizgilar boradi, u Allohning sinovi ekan deb e'tiqod qilmaydi. Balki u mana falonchining mo'jizasi, boringlar deb unga targ'ib qiladi. Ana shaytonning malaklari ko'payadi shuning orqasida. Men aytdim, bitta savol beraman, hammamizga beriladigan savol. Men har birta keladigan odamga aytamanki, hozir qaning, tasavvur qiling. Oldingizga bir odam keldi-da, 100 dollar berib turing dedi. Siz bermaysiz, tabiiyki 100 dollar bermaysiz. Lekin haligi odam sizdan boshqacha uslub bilan pul olishini yo'lini topadi. Siz qarz emas, shundoq berasiz, majbur berasiz. Shundoq o'zingiz xohlab berganingizni bilmay qolasiz. Qana qilib? Xuddi shu uslub, xuddi shu dam soldirishlik. Ya borasiz siz. Borganingizda haligi odam sizdan ishingiz yurishib ketadi, evaziga 100 dollar berasiz. Siz ishingiz yurishib ketishligi uchun unga pul berasiz. U yurishani yurishmaydi, uning ishi yo'q aslida. U sizdan pul olishlik maqsadida. Boshqa maqsadi yo'q uni. Va bu Alloh saqlasin, e'tiqodga ham juda qattiq zarari bor bu narsani. Kishilar o'zidan ayib qidirmayapti. Shuni evaziga balo, Alloh taolo balosi ana o'sha kishining ustiga ketma-ket kelaveradi. Bir kichkinagina misol keltirib, inshaalloh mana shu chiqishimizga yakunlaymiz. Tasavvur qilaylikda mana boshimizga bir balo keldi. Shu baloni misol qilib aytamiz. Tishimiz og'rib qoldi. Tabiiyki biz tish doktoriga, ya'ni tish shifokoriga boramiz. Tish shifokoriga borsak, tish shifokori hammasi bir xil uslubda, bir xil natija, ya'ni bir xil davoni yozib beradi. Bir xil davoni yozib beradi. Siz bilan biz tish doktoriga borib, davoni, ya'ni yozgan nimasini oldikda, olib turib, dorini ichmasdan 3-4 kun o'tib tish doktoriga yana bordikda, "Ey doktor, janoblar, tishim og'rig'i to'xtamayapti. Nima qilsam bo'ladi?" dedik. Shunda tish doktor bizga aytadiki, "Dorilarni ichdingizmi?" deydi. "Yo, ichmadik" deymiz. "Tabiiyki ichmadik." Doktor aytadi, "Dorini iching, yaxshi bo'lasiz inshaalloh. Ichmaguncha yaxshi bo'lmaysiz" deydi. Siz bilan biz dorini ichmadik. Yurardik. Oylar o'tdi. Haligi tish og'rig'i ikkinchi tishga o'tdi. Va yiring kattalashib borib, sekin bizni burnimizni qoplab gaymarit qildi. Va gaymarit sekin miyamizni qoplab turib, oxiri bizni vafotimizga olib bordi. Tasavvur qilaylikda. Tasavvur qiling. Arzimagan bir tish og'rig'i sababli inson vafot qilib ketyapti. Bo'lishi mumkin narsa buni, e'tibor qiling.
siz bilan biz o'sha retseptni bajarmas ekanmiz, hech qachon tuzalmaymiz. Biz aytmoqchi bo'layotgan narsamiz, inson boshiga kelgan balodan natija o'ziga bir imtihon chiqarmas ekan, hech qachon boshidagi balo arimaydi. Shuni unutmaylik. Tashqaridan qidirmaylik. Boshqacha yo'llari yo'qmikin shu o'zimiz olib boqib ko'rsatmaylik. Boshqacha yo'llarni qidirmaylik. Avora bo'lmaylik. Baribir o'sha balo davomiy bo'laveradi, toki Alloh taoloning aytganini qilmasak. Shuning uchun har xil bir bu mag'rur odamlar chiqib turib, dam solib qo'ysa yaxshi bo'lib ketadi, falon bo'lib qoladi, piston bo'lib qoladi degan gaplarga ishonmaylik. Allohning yo'lida siz sadaqa qiling, yaxshi bo'ladi uning o'rniga. O'shunga beradigan pulingizni qo'ying, bir muhtojiga bering, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Allohning aytganini qilgan bo'lasiz shunda siz. Faqat boshimizga balo kelganda sadaqa qilmaylik. Faqatgina boshimizga balo kelganda sadaqa qilmaylik. Alloh taolo fissarroi vaddarro dedi Alloh taolo. Ya'ni maxfiylikda, ya'ni boy bo'lganda ham, kambag'al bo'lganda ham doim sadaqalarni bardavom qilib turadi ular deb Alloh taolo sifatini, mu'minlarning sifatini keltirdi Alloh taolo. Biz doim sadaqa qilaylik. Zero payg'ambar alayhisalomning hadislari bor, sadaqa baloni qaytishiga sababchi bo'ladigan hadislari bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shuning uchun sadaqani davomiy qilish kerak. Sadaqa balo kelgandan keyinla sadaqa qilish kerak emas. Balo kelishidan oldin sadaqa qilish kerak. Zero Alloh taolo shu sababli bizni balodan saqlasin. Mana shu narsani biz yetkazmoqchi edik. Aldanmaylik. Uni o'sha yangi chiqayotgan bir Alloh saqlasin o'zini mulla deb atayotgan, aslida dinni oyoq osti qilib har xil bir bo'lmag'ur bid'atlarni chiqarib, o'zicha bir Alloh saqlasin yangiliklar yaratib kelayotgan kishilarga ishonmaylik, ishonmaylik. Unaqa kishilar yolg'onchi bo'ladi. Hozir sizga hadisda aytdik, kasal bo'lsagina dam solinadi, ish yurishmasa yoki bo'lmasa boshiga balo kelsa yoki bo'lmasa falon bo'lsa, piston bo'lsa deyilmadi. Balki aytildiki, kasal bo'lsagina Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ahlidan kimdir kasal bo'lsa dam solardilar dedilar. Mana o'sha hadisga amal qilaylik. Inshaalloh yaxshi bo'ladi. Agar biz bu hadisga amal qilmasakamiz, o'sha kishilarga ishonib yurar ekamiz, Alloh taolo ana o'sha kishilarni qo'lida bizni o'ynatib qo'yadi. Alloh o'zimizni holimizga tashlab qo'yadi. Hech narsa qila olmaymiz. Mana o'sha narsani aytmoqchi edik. Alloh taolo barchamizni salomat qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va ta'ala va barakotuh.